xonaga kim tirnoq qaza turfa nayrang savdolari bor tarozisi buzilgan bozor bir kami to'lmagan dunyo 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 bir kami to'lmagan dunyo fursatlari yerdek shoshganlik tashvishlari tog'dan oshganlik daryolari to'lib toshganlik bir kami to'lmagan dunyo nolimoqdan aslo yo'q to'kis dunyo bu boshqa joyda to azaldan buzilmas qoida bir kami to'lmagan dunyo yerda sho'rva. Bu yerda osh bor ekan. Qaysi birini olamiz? Men ikkalasini ham olamiz. Shirini qorni ochib ketgandir. To'xta, to'xta. Muzdagi ekan. Muzdagi, isitish kerak buni. Tagini yoq. Hozir bir pasta isib qoladi. Asal. Hasan bilan nega gaplashmayapsan? Bahorani aytishchi, u seni qidirib shu yergacha kelgan ekan. Hech gap yo'q, intizor. Unda nega gaplashmayapsan? Shunchaki men oramizni ochiq qilmoqchiman. Nega? Hamma odamning taqdiri har xil, intizor. Bizni oilamiz bir-biriga mos emas. Meni ota-onam yo'q. Kambag'al qizman. Keyin esa har doim meni muammolarim bor. O'zim shaxsiy muammolarim bilan uni qiynagim kelmayapti. Menimcha baribir kelajakda birga bo'lmaymiz. Keyin ayrilish qiyinroq bo'ladi, shuning uchun hozir ayrilganimiz yaxshi. Asal, agar sizlar ayrilsanglar, sen ham qiynalasan. U ham azob chekadi, bilasanmi shuni? Bu taqdir intizor. U yaxshi yigit. U seni deb nimalar qilmadi? Buni aytmasang ham bilaman. Asal, rostini ayt. Nima muammo? Hech narsa yo'q, shunchaki men u bilan ortiq ko'rishmoqchi emasman. Men seni tushunolmayman oxirgi paytlar. Bu yerda boshqa gap bor, to'g'rimi? Yo'q. Intizor. Oxirgi paytlar seni boshing ko'p aylanyapti. Men ham hayronman. Ko'pincha asabiylashsam shunaqa bo'lyapti. Balki Anora Kamalovnaga aytib seni shifoxonaga yuborarmiz. Balki jiddiy muammo bordir. Yo'g'e, nimasi jiddiy? Bu shunchaki bosh og'riq xolos. Voy, qara ovqating isib ketibdi. O'zim senga suzib bermasam? Bo'ldi, u shuncha yomaydi. Endi osh suzamizmi? Akbar! Akbar! Shirin. Ha.
Hozir qizlar ovqat olib kelishadi. Qorning och bo'lib uxlab qolmagan, xo'p? Ha. Voy, Asal bola. Sutini ichib oldimi? Ha, hammasini ichib qo'ydi. Polvon bola, uxlab qoladi hozir. Menimcha onasini ko'rmasa, uxlamasa kerak. Qani edi men ham shunday ekan bo'lsa edi. Mana senga uka. Asal bo'lsa singlingdek, ukasi ukangdek, to'g'rimi? To'g'ri. Akbar, men ukammisan? Ha? Voy Asalcha. Mayli, yaxshi dam olinglar. Biror nima kerak bo'lsa aytinglar, xo'p? Xo'p. Shirin, uxlab qolma. Robiya, hammasi meni deb bo'ldi. Nimaga unaqa deysan? O'sha kuni men seni tepadan itarib yormaganimda sen kasal bo'lmasding. Unaqa dema, sen hech qanaqa aybing yo'q. Sendan hamma narsam qizg'ansam ham sen biror marta oyimga ham aytmading. Meni kechir, Robiya. Iltimos. Unaqa dema. Men seni allaqachon kechirganman. Sen meni sinimsan-ku. Boshqa seni hech qachon xafa qilmayman. Senga va'da beraman. Endi yaxshi singil bo'laman. Hamma aytganlaringni qilaman. Faqat tezroq sog'ayib ket. Men bitta o'zim zerikaman uyda. Meni kechirasanmi? Shirin? Ha? Maktabda necha baho olasan? Faqat 5. Buncha yaxshi? Doim shunday bo'l. Tayyormisizlar? Ha, tayyormiz. Uy, jonim. Asal opa, qayerga boramiz? Ko'chada ishlarimiz bor, yura qol. Qani menga qara. Asal, bolalarga yegulik olib oldim. Qorni ochsa berasan. Sutini ham qo'yib qo'ydim. Rahmat sizga ketdi. Ma, yo'lda yeb olasan. Bo'pti, kech qolmanglar. Yana Anora kamalni kelib qolasiz. Rahmat sizga. Biroq mehribonsiz. Rahmat. Bahor opangga xayr degin. Xayr, Bahor opa. Xayr. Doktor, qizimni sog'ligi ancha yaxshi bo'lib qoldimi? Natijalarni ko'rib turibman. Qizingizning sog'lig'i ancha yaxshi. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Faqat Robiyaning kichkinaligini hisobga olgan holatda ozroq nazorat ostida bo'lishi kerak. Bilasizmi, men qizimni chet elga yubormoqchiman shifoxonaga. Hech qanday muammo bo'lmaydimi? Biz tarafdan muammo yo'q, bu sizning xohishingiz. Mayli, katta rahmat. Hujjatlarni ro'yxatxonadan olasiz. U hujjatlarning hammasi sizga chet elda kerak bo'ladi. Rahmat, xo'p. Aha, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Sog'ayib ketsin. O'tir, o'tir. Doktor nima dedi? Robiyani ahvoli yaxshi ekanmi? 3-4 kunda hal bo'ladi dedi. Sen ungacha uyga borganda Robiyani narsalarini olib kel. Haydovchini yubora qolaylik. Bo'lmaydi. Uni xonasidagi o'yinchoqlarni ham olib kelish kerak. Sen Robiyaga ko'proq qaysi o'yinchoqlar yoqishini bilasan. Xo'p. O'zing borganing ma'qul. Gapingiz to'g'ri. O'zim ham oladigan narsalarim bor edi. Hoziroq borib, tez qaytib kelaman. Sumkamni olib,
Mayli, dadasi ko'rishamiz. Meni aldash qanaqaligini senga ko'rsatib qo'yaman hali. Bo'ldi, bo'ldi, Akbarjonim, bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi, bo'ldi. Qani, Azizakang qani? Bilmasam. Ma, ukangni olib kirgin. Ehtiyot bo'l. Ke, bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi, bo'ldi, jonim. Bo'ldi, yig'lama, Akbarjon, bo'ldi. Yana o'sha Azizakani so'rayapsizmi? Har doim muammoingiz bo'lganda o'sha odam qochib ketadi. Hozir ham sizga pul kerakligini bilib qochib ketdi. Hamma pulni men topdim. Azizakangiz bo'lsa qayerdadir yuribdi. Sen bu pullarni qayerdan olding? Asal, sendan so'rayapman, bu katta pullarni qayerdan olding? Hasanni xolasidan oldim. Nima? Men uni onasidan pul olmasdan uni yuziga otgandim. Sen bo'lsa meni sharmanda qilib, xolasidan pul olsan. Ha, nima qilishim kerak edi? Sizni panjara ortida o'tirishingizga qarab turishim kerakmidi? Mayli, meni o'ylamasangiz. Ikkita farzandingizni o'ylang, ular nima qilishadi? Xotirlamagin. Ularni o'ylaydigan dadasi bor, tushundingmi? Nima? Siz hali o'sha Azizakani ota deb atayapsizmi? O'sha Azizakangiz ikkita farzandingizni yolg'iz mana shu uyda qoldirib ketdi. Uchir ovozingni. Og'zim bor deb hamma narsani gapiraverasanmi? Sizni chiqaraman deb men o'zim uchun aziz odamdan ayrildim. Shumi siz rahmatingiz. Asal, shoshma. Nega telefonga javob bermayapsan? Kechadan beri jimsan. Kecha xiyobonga ham kelmading, biroq telefon ham qilib qo'ymading, Asal. Telefoningni ol. Men sen bilan orani ochiq qilmoqchiman. Tushunmadim. Butunlay. Nega axir? Nima bo'ldi o'zi, nimalar deyapsan? Hammasi tugadi, Hasan. Men tushunmayapman, tushuntiribroq gapir, Asal. Biz sen bilan boshqa odamlarmiz, Hasan. Endi tushundingmi? Asal. Yoki senga xolam nimadir dedilarmi? Faqat rostini ayt. Mendan hech narsani yashirma, Asal. Men sendan charchadim, Hasan. Endi tushundingmi? Mendan charchading? Bahora, bu rost gapiryaptimi hozir? Hasan, meni hech narsadan xabarim yo'q. Men darsga ketdim, xayr. Asal, menga qara. Bu nima qilganing? Hasandan voz kechma. Bahor, sen meni tushunmaysan. Oyimni qamoqdan chiqarish uchun uni xolasidan katta miqdorda pul oldim. Buni evaziga u menga Hasanni tinch qo'yasan dedi. Men nima qilishim kerak edi? Men axir oyimni qutqarishim kerak edi. Bo'ldi, Asal, yig'lamagin. Men buni Hasanga ayta olmayman. Iltimos, sen ham aytmagin. Xo'p, aytmayman. Thank you.
Assalomu alaykum. Kine yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsiz. Ha, rahmat. Aziz bormi? Aziz chaqiring menga. Az yo'q. Qayerdaligini bilmayman. Hatto militsiya ham qidiryapti. Balkim uyda yotgandir. Az unaqa bola emas. O'zingiz juda yaxshi bilasiz. Mayli. Unday bo'lsa, azzogan o'sha tillalarni, pullarni olib chiqib bering. Nima? Qanaqa tilla? Qanaqa pul? Tushunmayapman sizni. Qanaqa tilla, qanaqa pul? O'sha azzogan tillalarni, pullarni so'rayapman. Menda hech qanaqa pul va tillalar yo'q, tushunyapsizmi? Meni tinch qo'ying. Men tinch qo'yaman. Faqat bir shartim bor. Shart? Xuddi shunday. Qanaqa shart? Qizingiz Asalni menga berasiz. Tushundingizmi? Nima? Keyin tinch qo'yaman. Menga qara, oy iflos. Agar qizimga qo'lingni uchini tekkisang nima qilsam qilaman, eshityapsanmi? Agar uni boshidan bir tola soch tushsa, seni o'ldirib o'ligingni itlarga yem qilaman, eshitdingmi gapimni? Bu gaping bilan qo'rqita olmaysan. Men bir so'zli bo'laman. Tushundingmi? Aytganimni qilmasdan qo'ymayman. Yo tilla, yo asal. Mayli. Ozgina muhlat beraman. Hali sen bilan yana ko'rishamiz. Asal. Hasan bilan urushganingdan beri kayfiyating yo'q. Men bir narsaga tushunmayapman. Sen birortasidan pul olaman deganding. Lekin Hasanning xolasining yoniga nimaga bording? Men uni oldiga borganim yo'q. O'zi meni yonimga keldi. Hasanni tinch qo'y, evaziga men senga pul beraman dedi. O'sha vaziyatda men unga yo'q deya olmadim, chunki oyimni chiqarishim kerak edi. Va sen o'sha pulni olding, to'g'rimi? Meni boshqa ilojim yo'q edi. Oyim men uchun afzal. Hasan yaxshi yigit. U qiynalyapti. Keldi. Hasan, nima bo'ldi? Sevimli qizchingiz bilan urushib qoldingizmi? Meni hech qanday sevimli qizim yo'q. Hasan, senga nima bo'ldi? Shabas. Sen to'g'ri aytgan ekansan. Bular bilan gaplashmaslik kerak ekan. Bu haqoratdek gap. Nima? Nega unaqa deysan, Hasan? Senga boshqa ma'noda gapirgandim. Sen boshqacha tushunibsan. Haqiqatni yashirishni kimga keragi bor? Hammasi baribir bir kun kelib yuzaga chiqadi-yu. Menimcha, uni sevgan qizi tashab ketgan. Hasan, o'zi sen hech aqlingni ishlatmasdan ish qilasan, bilasanmi? Mayli, o'zingga kelib ol. Ey qizcha, sen ham bu yog'iga qadamingni o'ylab bos. Ko'p gapirmagin, xo'pmi? Ovozingni o'chir. Qovushingni teskari qilib qo'yaman. Yo'q. Ha. Intizor. Sen hech narsani bilmasdan turib, Asalni yonini olaverma. Sen o'zing hech narsani bilmaysan. Intizor. Bas qil. Biz kelishgandik-ku. Yur ketamiz. Turshi.
kim tırnak kazar. Türfe neyren sevdalar var. Tarazısı büzülgen bazar. Bir kemi tulmagen dünya. Dünya, dünya, dünya. Vakfası bulmagen dünya. Yüreklerini dertke tuldurup bir kemi tulmagen dünya. Kepiş kadrin düşünmegen aşıklar derdin. Bahtlar yarım, küngüller yarım. Bir kemi tolmegen dünya. Bana emas gah ata yedin. Gah taşnaga su bermez yedim. Bunda barca gamları. Tolmagan dünya. Fırsatları yerdik şaşkanlık. Taşvişleri tahtan aşkanlık. Deryaları tulip taşkanlık. Bir kemi tolmagan dünya. Nalımaktan asla yok fayda. Tökis dünya bu başka cayda. Ta azelden büzülmez kaide. Bir kemi tulmagen dünya. Dünya, dünya, dünya. Vefası bulmagen dünya.